Ha ukam xorma yaxshimisa? Ha ketinchlikmi? Ukam doktorga chiqib ketyotuvdim. Avariya bo'lgan oyog'im ozgina yiringlapti. Shunga olib chiqib qo'ysam deyotuvdim. Ko'rmayapsizmi ishqonma, vaqtim yo'q. Ko'rdim ukam. Yoqal taksiga pul berib qo'y, oyog'im ham og'riyapti de. Bitta sizning oyog'ingiz og'riyaptimi? Pul yo'q, boringni. Adi. Ha o'g'lim. Maktabda teatrga tushayotuvdi, shunga pul bering. Ha toy o'g'lim, men yetadimi, yetmasa yana beraman. Rahmat Adijon, yetadi. Amaqa shoshmay. Jiya maktabgami? Ha, maktabga. Amaka boy odamdan gaplashayotganingizni eshitib qoldim. Men pul sizga. Rahmat jiya, umringdan baraka top. Kelman, siz yaxshi ko'raman, faqat odamdan xafa bo'lmang, odam kechiring. Jiya, adingdan nimaga xafa bo'laman? Jigarim-ku, men pulni maktabingga ishlatdim. Boya menga pul berdi-da. Kechirgim gohida beboshlik qildim.